Dunyoda 3 xil duo bor, qabul bo'lmasdan ilojisi yo'q. Birinchisi, ota-onani farzandi haqqiga qilgan duosi qabul. Ikkinchisi, zulmda yurgan mazlum odamning duosi qabul. Uchinchisi, muhtaram birodarlar, musofir odamning duosi Allohning nazdida qabul. Xalqi xizmatida yuramiz, ko'p joylarda bo'lib, izdihomlarda qatnashib, odamlarni boshdan o'tgan ko'p ishlarga guvoh bo'lamiz. Yaqinda xizmat taqozosi bilan bir joyga ketayotgan paytimizda yo'lda mashinada olib ketayotgan hamrohim ikki qo'llari rulda-yu, lekin ko'zlaridan shashqator yosh oqib turganligini ko'rib hayron bo'ldim. Ha birodar, uka, nima uchun yig'layapsiz? Juda ham xafaxon bo'lib ko'rinib turibsiz. Qoraka, men bugun sizni onamning ehsonlariga olib ketyapman. 64 yoshda onam dunyodan o'tib ketdilar. Otasiz katta qilib, ota o'rnida ota bo'lib, ona o'rnida ona bo'lib, hayotni ko'p sinoatlarni boshdan kechirgan onam. Oyoqqa turdim, dunyo topdim. Bugun Emiratda bo'lsam, ertaga Turkiyada bo'lib, orzu-havas qondirdim. Onam, bolam, bir fursat topgin, ozgina yonimda o'tirgin, diydoringga menam bir to'yi. Bugun biz bormiz, ertaga yo'qmiz. Jonga omonat xaridor kelgandan keyin topshirmasdan ilojimiz yo'q. O'tirgin deganda hali onam yosh, hali onam baquvvat deb g'aflatda bo'lmanu, onamni joniga xaridor kelishidan bexabar qolman. Mana 64 yoshlarda onam dunyodan o'tib ketdilar. Ibodat qilaman. Kechasi xufton namoziga turganimda Allohga iltijo qilib so'rayman, yo Rabbim, bugun tushimda aqalli ozgina bir fursat bo'lsa ham onamni diydorini ko'rsatgin. Tushimda onamni ko'rsam men mayliydi, roziman deb Allohga iltijolar qildim. Kiyimlarini hillab hidlarini ham topolmadim, tushlarimda ham onamni ko'ra olmadim. Mana shu jihatlarimiz bilan g'aflatda qolganim o'zimga ta'sir qilib, ko'zimga yosh qalqiydi degan gaplarni aytdilar. Bu gapdan meni o'zim ham qattiq ta'sirlandim. G'aflatda bo'lgan birodarlar bo'lsa, g'aflat uyqusidan uyg'onib, holi hayotda yurgan ota-onani qadriga yetib, duolarda barqaror bo'lishni Alloh hammamizga nasib